Biz yana o'sha Farg'ona kanaliga keldik. Bu safar 8 yoshli Abdurahimjon mana shu kanalda cho'kib ketgani aytilmoqda. Bugun 2021-yil 2-may sanasi. Biz videoni mana shu joydan boshlashga qaror qildik. Mana shu holatlarni yoritib berish maqsadida biz Farg'ona viloyati O'zbekiston tumani Toshqishloq mahallasiga yetib keldik. Bir-birimizni haqqimizga duo qilib, mana shu videoni tarqalishi uchun bittadan like bosib, kommentda duo qilib qo'yishingizni yana bir marta so'rab qolaman. Mutasaddi xodimlarga iltimos qilaman. Suvdan topish kerak-da, bu vaqt o'tib ketaveradi, sizni qarang. Oqtarib o'zim ham hozir chegaragacha borib kelyapti. Hozir chegaradan kelyapman beshamizdan. Yo'q. Bu suvga ko'tarilmagan yo tepaga yo tagida ilinib qolganmi? Bu yerda mana qidiruv ishlari olib borilyapti. Biz voqea joyiga tezlik bilan yetib kelganimizga bog'liq. Va hozirgacha ham mana faqat 3 bo'ldi-ku. Hali ichki ishlar xodimlari qayerdan tushgani yo'q. Agarda siz blogger bo'lishni xohlasangiz, kanal ochib, ko'p prosmotr olishni xohlasangiz, oyiga 1000 dollardan 2000 dollargacha daxot qilishni istasangiz, unda sizga YouTube darsliklarini tavsiya qilaman. Agarda Ibrohim Shoh kanalidan keldim desangiz, 20% chegirmaga ega bo'lasiz. Murojaat uchun Telegram. Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Uzoq yurtda musofir yurtda bizni kuzatib turgan musulmon birodarlarim. Biz yana o'sha Farg'ona kanaliga keldik. Bu safar 8 yoshli Abdurahimjon mana shu kanalda cho'kib ketgani aytilmoqda. Bugun 2021-yil 2-may sanasi. Biz videoni mana shu joydan boshlashga qaror qildik. Ya'ni 2-may bo'lsa, bundan 8 kun oldin cho'kib ketgani aytilayotgan Abdurahimjon hozirda mahalliy aholi tomonidan ham, ovozlar, ichki ishlar tomonidan juda ham qattiq qidirilmoqda. Mana shu holatlarni yoritib berish maqsadida biz Farg'ona viloyati O'zbekiston tumani Toshqishloq mahallasiga yetib keldik va ushbu holatni sizlarga tushuntirib, ko'rsatib beramiz. Bizni kuzatishda davom eting. Va albatta, duolaringizda mustahkam bo'ling. Zeroki mana shu yigit ham, mana shu bolacha ham mana shu yerda agar cho'kib ketgan bo'lsa, ota-onasi bag'riga topilib qaytsin. Albatta sizlardan duo qilib qo'yishingizni iltimos qilamiz. Musofirlarning duosi qabul. Albatta, bu dunyoga hammamiz musofirmiz. Musofir bo'lganimiz uchun kelinglar, bir-birimizni haqqimizga duo qilib, mana shu videoni tarqalishi uchun bittadan like bosib, kommentda duo qilib qo'yishingizni yana bir marta so'rab qolaman. Barchaga rahmat, videorolikni boshladik. Aziz yurtdoshlar, 2021-yil 2-may kuni bo'lgan holat bo'yicha, ya'ni 8 yoshli Abdurahimjonni cho'kib ketgani bizga yetib keldi va bu haqda biz tezkorlik bilan Farg'ona viloyati O'zbekiston tumani Toshqishloq mahallasiga yetib keldik va ushbu bolachani dadasini topdik va bu kishidan hozir suhbat quramiz, intervyu tarzida sizlarga nima bo'lgan holat hammasini tushuntirib beramiz. Aka, bizni ko'pchilik kuzatadi, mutasaddi xodimlarimiz. Holat bo'yicha bizga ozgina tushuntirish bersiz, ya'ni qachon bo'ldi bu holat? Bu holat endi yakshanba kuni 11:30larga borib bormay bo'lgan bo'lsa kerak, endi 12:00da men chiqib borganimda o'zi yo'q edi-da. Tushib ketganda deb taxmin qilinyapti endi. Xullas, bizga ma'lumot berilyapti, ya'ni buni hech kim ko'rmagan, bilmagan. Faqat shu velosipedda kelgan deyilyapti, qirg'oqqa. Qirg'oqda tushib ketgan izlari bor.
این ایام دزد بار خلاص یال سپیدن که بود یال نگن دوال سپید لیکن آواز لر نمایش از بگم من اول مای بود سه سکس کم بولیت ده خلاص بر دیر ده اکه ازبکستان تو من آواز لر چی ده فقط بیت ده بیت ده بیت ده بیت ده آواز لر مثلا تو را افرمانه میگم مطالعه چی بیت ده کن که بله بیت ده کن چیش لحاظ نداره آب یورگان اوزیز نمانه اوزیز آدی بر بله خوشی دیگه لر مطالعه کن شل را کن حرکت قلب بخشی از گرمش بله برینش بله بله پس لر آواز لر لیکن خوشی کسی دن سو آکومه جدیم تیز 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 که این بو بیت ده آواز اوزی بیت چوب یاک قبارده بیاک قبارده او سو آکزب کتور یابد بیاک ده وقت اوتیف کتاده او یه ده تابش امکانیت بولیت دم شوند یو من اوشانه اتم اوشا اوت کن سپرم ات کن من الانجسی بوسه پس لاتش گیردم سوده این ده علیزه بیرامز ایت دگه شنبه یک شنبه بولیب نمه بود پالدم رو بزگه ات مگن ده بنو سود پس لات کن پل آنجوی که علیزه بیرسم منو هشت تیپ پس ده بو مگن زن کن اتم بلاس بونو نمه اصلا خکه بارش گیره خکه چراش گیره این ده علیزه بیرب تیپ پیفوش فرانه سود نمه اصلا گه علیزه بیرش گیره اکن تاجستان بودن که لشب مقاله ندیش یابده این بل مردم بودن نیچی که وقت که ترکنه این دشونگه هازه سود قرنه تیز لگه نه بیرده بلند سود تورمه که سیز دوست لرمه چون آلدنه من چلی بسته اکین ده بقیده یعنی کپیش یابده ده تورمه هسته بو مثلا آدم اولوب که تیه یابده بیرده بیرده بالا چه تشکه یابده متصد ده خادم لرمزدن التماس قلردیم انا شو سود پس لحظه بیرشی لانه که یعنی انو g'ovozlar qutqaruvchilarni yana bir ikkita bizga qo'shib bersanglar Farg'onaga yaxshi bo'ladi. Namangandikini bersanglar, boran Toshkentda viloyat 12 ta viloyatda bordir shuncha yordam beradigan qutqaruvchilar bekor o'tirishdi. Mana shuni iltimos qilardik. Ichki ishlar xodimlari u yerda qidirib yotibdi. U pastda kemada qidirib yotibdi, lekin bu bilan bo'lmaydi. Pastga tushish kerak, qidirish kerak. O'shaning uchun bugun 2-may, 8 kun bo'ldi. 8 kundan beri otani na halovati bor, na uyqusida bir nima demoqchiman? Hech kim farzand dog'ini ko'rmadi. Ichki ishlar xodimlarini ko'rdim, juda ham yaxshi yordam berishyapti. Gap yo'q, gap so'z. Lekin g'ovozlar nima uchun kam? O'sha meni o'ylantiryapti-da. Bitta xolos, bir dona. O'zbekiston tumanida nima uchun Farg'onada bir dona? Abdulaziz cho'kib ketganda juda ko'pchilik kelgan, masalan, to'g'rimi? Bizga motorli qayiq kerak. Bu hozir bu ichki ishlar xodimlari olib yurgan qayiq, bu oddiy bir baliq o'shaydiganlarning qayig'i-da bu. O'zligi harakat qilib qilishyapti. Gap so'z yo'q ichki ishlarga ham, mayli g'ovozlarga ham, lekin qo'shib berishsa, iltimos sizlardan shuni yordam berishinglarni. Bu seriozli narsa bu. Buni to'g'ri qabul qilinglar. Mutasaddi xodimlarga aka nimadir deysizmi? Iltimosnomangiz, murojaatingiz bo'lsa. Endi nima derdim, mana shu iloj borcha o'sha nimalarni ko'paytirish kerak-da. O'tgan safar ham aytdim aka, g'ovozlarda ko'paytirishdi, ilojisi bo'lsa ko'paytirish kerak. Suvda bo'lsa suvdan topish kerakda, bu vaqt o'tib ketaveradi. Suvni qarang, oqtarib o'zim ham hozir chegaragacha borib kelyapti. Hozir chegaradan kelyaptiman Beshariqdan o'zi. Yo'q, bu suvga ko'tarilmagan yo tepaga yo tagida ilinib qolganmi u, endi bilmadim mana nima qilishga boshim qotib qolganmani ham. O'g'lingiz to'garakka borarmidi birinchi? Ha, nimaga borardi? Repetitorga, matematika nimasida. Hatto bolachalardan so'radim, so'rasam shunaqa velosipedda qo'yibdi, pastga tushib ketdi degan narsalar ham, ular ham shu gapni aytdi. Bitta qishloqda bir gap bo'lsa hamma joyga tarqaladi-da, buni iloji yo'q. Endi O'zbekistonga tarqaladi mana shu gaplar. Mutasaddi xodimlarimizga yetib boradi va bizni kuzatib turgan bo'lsa albatta yordam qilishadigan umiddamiz. Holat bo'yicha videorolik davomida sizlarga g'ovozlarni ishlayotganini, ichki ishlar xodimlari qanaqa ishlayotganini ko'rsatib berib, yoritib berishga harakat qilamiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. Hammangizga yaxshi kayfiyat. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Sog' bo'linglar. Mana shu o'rtasida ko'rayotgan bo'lsanglar. Qidiruv ishlari avjida. Xudo xohlasa topiladi. Kilo bu. Ne? Bakalım. Çok zor bu.
Sal bir akı tortayım mı mısın? Sal. Bir akı tortayım. Bir akı tortayım. Bir akı tortayım. Kumagan say. İçki işler kadınları kıymadı. Kıdır uçlarına alıp alış vakti. Bana kuruşuyla bakın. O zaman ne için? 2 kilometre var. Isıtırken yer. Şükürken yerden. Ne kilometr qaraldi hozir? Shu ko'rdingmi baqaga? Aha, ko'rdim. Shu yerda shekichalaymi bilmadim. Qancha kilometr ancha? Bir 20 kilometr bora. Shu yergacha keldinglar hozir, komandir. Sizlar ichki ishlar xodimi? Ichki ishlar. Ha, biz MCSdan bu. Mana hurmatli obunachilar, mana ichki ishlar xodimlari hozir kelmadi qidirish. Qidiruv ishlarini olib borishmoqda. Alishib, tushib, joy kelsa suvga ham tushib, mana shunchalik yordam berishyapti. Gap so'z yo'q. Umuman. Ichki ishlar xodimlariga. Agar Xo'p, hozir biz voqea joyidan 20 kilometr pastroqqa, ya'ni qidirib ko'rib chiqilgan joylar, mana shu bir hafta davomida qidirib ko'rib chiqilgan joylardan pastga, ya'ni 20 kilometr pastga keldik bularni voqea joyida. Videoga olib sizlarga ko'rsatib berish harakat qilyapmiz. Bular ichki ishlar xodimlari ekan. Biz chest yoki bo'lmasa shu favqulodda vaziyat xodimlari yoki mahalla aholisi deb o'yladik uzoqdan, lekin kemani ichini qarasa ichki ishlar xodimlari o'zlari qidirishayotgan ekan. Bu yoqda ham o'sha ichki ishlar xodimlari yordam berishyapti, arqonda ushlab olib, bu tomonda ilinib qolsa nimagadir ushlab olish uchun mana shu yergacha kelishibdi hozir. Bu tomonda kema bilan kelishsa, bu tomonda piyoda shu 20 km masofani bosib kelib qidirishyapti. Lekin bitta narsa o'rtoqlar, sizlarga shu narsani aytib o'tamanki, bizni ko'rib turgan obunachilarimiz, bizni kuzatib turgan yurtdoshlarimiz, mutasaddi xodimlarga iltimos qilardik. Suv ko'ryapsizlar. Suv nihoyatda baland. Mana ko'ryapsizlar. Nihoyatda baland. Mana shu suvni pasaytirish kerak. Bu birinchi navbatda bizning iltimosimiz. Ikkinchisi, bizga g'ovozlar, ya'ni o'sha qutqaruvchilar ko'proq kerak. Bu yerda bitta ishlayapti xolos. Mana shu kanalga faqatgina bitta g'ovoz tushib qidiryapti. Qolganlar mana ichki ishlar xodimlarini ko'ryapsizlar. O'zingizlar baho beringlar, ko'rib holatni, vaziyatni tushuntirib beryapmiz sizlarga. Biz hech kimning ishiga aralashish niyatimiz yo'q. Faqatgina iltimos qilardikki, g'ovozlar yanada ko'proq kelishsa, bir 4-5tadan mana shu kanalga tushsa, albatta topilishida ancha yordam bo'lardi. Mana biz sizlarga ozgina tushuntirib berguncha ular shu joygacha yetib borishdi. Bu yerda hozir qirg'oqlarni, mana bu chekkalarini, kanallar chekka qismlarini ko'rishyapti, g'ovozlar ham ko'ryapti, lekin nimagadir kam g'ovoz qutqaruvchilar, bitta o'zi ishlayapti. Shuncha katta kanalda bitta o'zi qiynalyapti i bitta o'zi imkoniyati ham bo'lmayapti bu narsani ko'rsatib sizlarga tushuntirib berishga. Iltimos qilardik, agar boshqa viloyatlarda bo'lsa ham shu mutasaddilardan iltimos qilardik yuborishinglarni. Ichki ishlar xodimlari mana qidiruv ishlarini olib borishyapti. Mana kanalda, Farg'ona kanalida. Hozir biz O'zbekiston tumanidamiz. Tosh qishloqdan pastroqdagi kanaldamiz hozir. Shu yerda mana qidiruv ishlari olib borilyapti. Biz voqea joyiga tezlik bilan yetib kelganimizni bildik. Va hozirgacha ham mana soat 3 bo'ldiki, hali ichki ishlar xodimlari qayerdan tushgani yo'q. Bu yoqda yana chiqib qolisharmikin degan umidda
arqonni shov olib tortishyapti. Bu yerda sheriklarga yordam qilishyapti. Maladis, mana O'zbekistondagi bir-biriga bo'lgan vafodorlik, bir-biriga bo'lgan do'stlik mana shundan bilinsa bo'ladi. Endi bizga faqat shu g'ovozlar kerak. Suvga tushib ichiga, ya'ni tekshirib chiqish uchun. Ha, o'rta 2021-yil 2-may kuni olinyapti bu video, kimdir so'rashi mumkin. Bir necha marotaba aytdim, Abdulazizni ham qidiruvchilar xuddi mana shunday holatda bo'lganda, lekin u paytda mutasaddi xodimlarimizga so'zlarimiz, iltimosimiz tezroq yetib borib, suvni qaytarib berishganda topish darajasi 50% yengillashgan, ya'ni 73 kun davomida qirg'oqdan topildi Abdulaziz. Undan keyin Umidjon yo'qolgandi, Umidjon topildi. Ana undan keyin yana 5-6 ta inson ham topilgan. Xullas, mana shu Farg'ona kanali juda ham bir qonxo'r kanal, juda ham bir vahshiyona, bir insonlarni o'ziga tortadigan bir kanal ekan. Buni ko'pchilik uji bildi, ko'pchilik sezdi. Iltimos qilardik shu farg'onaliklardan, shu qishloqda yashaydigan, shu kanalning yon atrofida yashaydigan insonlardan bolalariga ehtiyot bo'linglar. Chunki ko'ryapsizlar, zashta yo'q mana. Ko'rasizlar, chuqurligi 3 metr, 2 metr mana shu qirg'oqning o'zida. Tushib ketsa, loyga o'ralashib, o'sha ketaveradi-da. Ana shuning uchun ertaga sizni ham boshingizga tushmasligi uchun farzandingizga qarab shu joylarga kelmasligini tavsiya qilsangiz, yaxshi bo'lardi. Sakkiz yoshli Abdurahimjon chiqib qolsa edi mana shu yerlardan, hech bo'lmasa cho'kib ketgan bo'lsa ham bir endi xudoni o'zi kechirsin, jasad bo'lsa ham jasadi chiqsa ham mayli edi deb hozir ko'pchilik qidirishyapti. Endi ilohim shu quruqlikda bo'lsinu, shu biz ham yuzimiz yorug' bo'lsa yaxshi bo'lardi. Lekin cho'kib ketganligi 70-80% insonlar tomonidan aytilyapti, haqiqatda cho'kib ketdi deb. Chunki mana shunday joyda velosipedini qo'ygan, o'zi esa qo'lini yuvaman deb, qo'li qora bo'lganda, mana shu qo'limni yuvaman deb suvga tushib ketganligi gumon qilinyapti, ya'ni 70-80% shunaqa deb o'ylashyapti. Bo'sh qo'ying Abdulhoy. Bo'sh qo'yraq bo'la tomonni ko'ram. Suv qayrilyapti shu tarafga. Ta ko'ram. Oqim chaldi. Evet, bana gel. Tushmadın yüksen bulur abi. Gelin, gelin.
Suvni oqimi tez. Suvni oqimi juda ham tez. Mana ko'rib turgan bo'lsangiz, suv oqyapti. Tezlik bor. Bu tezlikda oqib ketishlik darajasi 70% tezroq bo'ladi, ya'ni odatdagidan. Suv hozirda baland. Hozir bu yerda qidiruvchilar olib borilmoqda, ko'rib chiqilyapti, mana ko'rasizlar. Ichki ishlar xodimlari tomonidan. U yoqda qog'ozlar ishlashyapti. Biz qog'ozlarni oldiga bordik, syomka qildik. Lekin faqat bitta ovoz bo'lgani uchun faqatgina uni orqasidan yurishdan ko'ra mana shu sizlarga ichki ishlar xodimlarini ham bir ko'rsatib o'taylik. Bu tomonda ham qidiruv ishlari olib borilmoqda, lekin suvning ichiga tushadigan o'sha qutqaruvchilar bizga kerak. Chunki bitta o'zi eplolmaydi, baribir bitta o'zi qiynaladi. O'shaning uchun ko'proq odam bo'lsa, ko'proq bir 4 ta bo'lsa, hech bo'lmaganda 4 ta bo'lsa, 2-2tadan tushsa ham tezroq topilishga sabab bo'ladi, chunki vaqt o'tib ketyapti. Mana 8 kun, bugun 8-inchi kun. Xo'p, 2021-yil 2-may. Abdurahim cho'kib ketganiga 8 kun bo'ldi bugun. 8 kun, ertaga 9-inchi kun bo'ladi. Vaqt o'tkazgandan foydasi yo'ndan bo'ladigan ishi boshidan qilish kerak, ya'ni bizga o'sha olmozlar kerak, suvga tushib ichiga o'sha bolachani topishda tezroq harakat bo'lsa, tezroq topiladi, chunki ularni bu avvalambor vazifasi. Ular bu narsani qilishligi kerak.
Albatta qoladi bo'lsa shuna odam o'xshatib tushiring. Xoz boy aytganimda ichki ishlar xodimlari qidiryapti. Bu yerda qovozlar yo'q. Qovozlar bu tomonda bitta, boshqa yo'q. Qovoz yo'qligi sababli bu yerda mahalliy aholi bilan ichki ishlar xodimlari o'zlari jon jahdi bilan qidirishyapti. Ha, bizga qovozlar kerak, suv ichiga tushishga. Suvni ko'ryapsizlar, oqim juda ham tez. O'shaning uchun bizga yordam kerak. Bugun 8-chi kuni. Motorli qayiqlar albatta obязательно u qidiradigan nimalar kerak. Bu hali internetda hali chiqqani yo'q-da. Endi mana bugun biz chiqaramiz. Obunachilar qo'llab-quvvatlab yuborsa, bu yoqda mutasaddilar ko'rsa, iltimos qilardik. Qayiqlar bo'lsa kimdadir. Bu seriozniy narsa ketyapti, o'rtoqlar. Bu o'yin emas, boshqa narsa emas. Ko'rasizlar, mana ichki ishlar xodimlari o'zining ishini qilyapti. Ula. Ichki ishlar xodimlari ishlashyapti. Endi bular ham nima qila oladi? Qidirishyapti. Ulardan kelgancha rahmat shunchalik. Yordam berishyapti. Xo'p, yo'q endi. Oqimni ko'rsataman sizlarga tezlikka. Farg'ona kanali O'zbekiston tumani. Xo'p. Toshqishloq mahallasi. Mana shu Farg'ona kanali. Bu yer kichkina ekan endi baribir. Lekin nima desa bo'ladi. Baribir suv katta, suv baland, o'shaning uchun juda ko'p iltimos qildim boshida. Mana shu agar kimdir bizni tasaddilar ko'rib turgan bo'lsa, shu insonlarga yordam berib yuborishlarini va shu balani topishda bizga ko'mak bo'lishlarini iltimos qilamiz. Blogerlar ham bor. Farg'onaning blogerlari Murodiljon Vlogs. Bu kanalda ham chiqadi. Bemalol o'tib, podpisasi bo'lib qo'llab-quvvatlab yuborsanglar yaxshi. Bu yerda Jasur o'z bor, Zio Studio bor. Blogerlar har doimgidek shutdi. Qo'llab-quvvatlab davom etyapti. Endi bitta savolda mana ko'pchilik gapiradi, masalan, blogerlar nima uchun boradi bu yerga? Shunaqa narsalar bo'ladi. Agar biz chiqarmasak, hech kim chiqarmaydi, to'g'rimi? Shu kommentariyada yozishdi, boshqa ishlaring yo'qmi deb, lekin bizga murojaat qilgan uchun keldik. Masalan, Gorkov go'ri qaziganiga pul oladi, to'g'rimi? Biz syomka qilib murojaatlar chiqarib berganimizga shu YouTube tomonidan rag'batlantirish olamiz. Hech kimdan silamasinlar, mana videoyingni ko'rdim deb 200 so'm, 300 so'mlar tashlab bermaysizlar. Endi bizning ishimiz shu. Buni biz chiqarmasak, ichki ishlar xodimlarining kanali yo'q. Bittasi murojaat qilib chiqsa, ularda ham boshlig'i bor. Hamma o'zini ishini qilgani yaxshi. Shuning uchun biz ommaviy axborot agentligi muxbirlarimiz, mana shuning uchun biz sizlarga axborotni yetkazamiz. Ya'ni Farg'onada shu cho'kib ketgan Abdurahimjonni topishda mutasaddilardan yordam so'raymiz va shularni murojaatini sizlarga yetkazib beramiz. Ana shuni YouTube ga qo'yamiz. Kimdadir qanaqadir savollar bo'lsa, bemalol murojaat qilishlar mumkin. Nomerlarni qoldiraman. Yana nima deymiz? Hozir biz u yoqqa boramiz. Qovozlarni, o'zi qovozlar deb bo'lmaydi, chunki bitta qovoz bor. Boshqa qovoz yo'q. Mana bugun 8-chi kun bo'lsa, 2-may kuni. Bundan keyin murojaatlarimiz qabul bo'lib, kerakli joylarga yetib borib, qovozlar ko'paysa, ana unda biz qovozlarni oldik ketyapmiz desa bo'laveradi. Qarochim. Kam, nihoyatda kam, o'shaning uchun. Shuni nima so'raylik, yana li qovozlar, o'sha motorli qayiqlar ham bo'lardi-ku, shuni ham eslatib o'tsam. Suvni chaypatish. O'sha suvni chaypatadigan kim motorli qayiqlar bor. O'sha Namangandan Naysqar olib kelishdi, o'sha qayiqlar 2 tushdi Abdulaziz qidirganda. O'shalardan yana bir marta iltimos qilamiz. Keyin bu yerda farg'onaliklar bo'lsa, voya aytganimdek, bolalarga xushyor bo'linglar. Hozir ham bitta bir ikkita bolani o'zim haydab oldim. Ketinglar bu yerdan. Bitta qidiruvchilar ketyapti. Ichki ishlar xodimlari ham ularga dakki berdi. Ketmagan o'zim syomka qilib sizlarga ko'rsatib beraman. Endi bularni ota-onasi ko'rsa, yana xafa bo'lishmasin. Bu internet tarmog'i, ochiqlik. Prezidentimiz ochiqlikni
bizga ruxsat berib qo'ygan, o'shaning uchun ochiq oyda hamma narsa. Mana ekan. Salafan shakli. Har bitta oqib kelayotgan narsani biz kuzatamiz. Ya'ni agarda ko'rib qolsangiz, doim ko'zimiz tushib qolsa, shu endi jasad bo'lsa ham mayliga endi xudoni bergani. Taqdir shu ekan. Inson baribir o'ladi, iloji yo'q, lekin mana bunday holatda bir o'lim topishlik insonlarni qidiruv ishlarini sababchisi bo'lib bu dunyodan o'tishlik ham achinarli holat. Ilohim topilsin, topilishida yordam berishini iltimos qilamiz. Hozir otasini intervyu qilib otasidan so'ramoqchi edik, otasi yo'q. Otasi bizdan bir 45 km pastga tushib ketgan. Agar qaytib qolsa o'sha yerda intervyu qilamiz, so'raymiz. Agar so'ramasak ham otasi Begzodbek Rahmonov kanalida intervyu bergan. Bir marta beraman intervyu, ko'p intervyu bersam bo'lmayapti, ko'nglimga sig'mayapti deganlar uchun biz ham juda majburlamadik intervyu olishga, ya'ni holat bo'yicha biz o'zimiz tushuntirib o'tamiz. Abdurahimjon 8 yoshda bo'lgan. Shu Farg'ona viloyati O'zbekiston tumani Toshqishloq mahallasida istiqomat qilayotgan 8 yoshli Abdurahimjon mana shu kanalda velosipedini shu chekka qo'ygan va o'zi qo'limni yuvaman deb pastga tushib ketganicha qaytib chiqqan deyilmoqda gumonlarda. Endi qaysi odam ko'rgan, qaysi odam ko'rmagan biz buni bilmaymiz, chunki ko'rganlar bormi desak yo'q deyishdi. Holat yuzasidan biz ham majburlab tergov qilishga haqqimiz yo'q, chunki tergovchilarni o'zi biladi, ichki ishlar xodimlari o'zlari bu holat bo'yicha so'rab surishtirib olishadi. Biz esa holatni yoritib beramiz, ichki ishlarni ishiga aralashmaymiz, chunki ichki ishlar bu ichkaridagi ishlar, tashqariga chiqarilmaydi. Bu tomonda yana bolalar, yosh bolachalar. Avvalam qaydansiz? Qayerdan? Shetdamisiz? Nima qilib yuribsizlar? Mana kanalda rosa cho'milasizlarmi? Qo'qonlari? Yo'q, anu mazza qilib cho'miladi-da, albatta. Kattalar ham cho'miladi. Yo'q-a? Hech kim cho'milmaydimi? Yozda hamma cho'miladi-da. Nima qilyapsizlar kanalda? O'g'lim, anu chekkada qirg'oqlarda yurmanglar, xo'pmi? Chunki bu yerda bitta bolacha cho'kib ketganidan xabaringlar bormi? Ana. Bu yerda yurmanglar. Bu yerda endi sizlar yurmanglar deyishga ham haqqimiz yo'q, lekin ehtiyot bo'lgan yaxshi. Bo'ptimi o'g'lim? Boraveringlar. Bolalarni ko'ryapsizlar, juda ham sho'x. Juda ham shu kanal oldi mana. Yonida qirg'oq, strahovka yo'q, zashti yo'q. Bularni ota-onasi ko'rsa ham, masalan, bir aka sifatida, bir bularga ota sifatida maslahat. Uyga boringlar o'g'lim. Boringlar uyga. Ko'ryapsizlarmi? Ana shunday holatda bularga dakki berib turishmasa, mana shu mahalla aholi, mahallada istiqomat qiladigan barcha yosh qiz, bir mahallaga 7 ta nima ota bo'ladi deydimi? Yo bir bolaga 7 ta mahalla ota-ona deydimi? Xullas shunaqa. Suvni ko'ryapsizlar. Endi bu bolachalarni qaranglar, shirinligini. Bularni suvga tushib ketishligini ham xohlamaymiz, ana shuning uchun. Mana ichki ishlar xodimlari ham uylaringa boringlar deb dakki berib qo'yishyapti. Endi Farg'ona kanalida yosh bolalarni sayoq yurib, shunda o'yin qarorlik qilishligi ham noto'g'ri avvalambor. Iltimos qilardik shu qishloq ahlidan, iltimos bolalaringni shu kanal oldidan uzoqroqqa o'ynanglar deb bir maslahat berib, iloji bo'lsa qattiqroq gapirib qo'ysanglar ham o'zingizlarning foydalaring. Chunki bu yerda hozir cho'kib ketish ehtimoli 80% mana ko'ryapsizlar. Daji man tushib ketsam ham chiqa olmayman albatta. Aka ichkaridan chiqishyaptimi hozir? Yo'q, hozir qarayapti. Hozir ko'prikning ichidan
kadar şey yaptık. İkinci git tuşamayın diye şey şekilde. Aka neçi metre hazır bu yer? Bilmiyorsun aka? 3-4 metre. Bu ise kere deyipti bana. Kırvağı uzunu. Hiç kim balam demesin. Hiç kim farzan dağını kurmasın. Bana rahmetli Abdulaziz'ni kıdırıp çünkü adam keldi, çünkü kişiler kadınları mahalli ahalı yordam verdi. Cüde kopçilik karıştı. Ahırı 73 gün devam edi. Onun cesedi topuldu ve o dafın kılındı. Ondan ki Ümitcan, ondan ki bana Abdurrahim Can 8 yaşıydı. İlacı var için. Biz bir yolda kemaylik. Bundan ki hiç kim çok etmesin. Bana şu yakış günlerde niyetim şu. Ruzi Ramazan kundi. Ortala bizi kuzatıyla biz hazırlığa yana da kuluqraq, hamasını çöntürüp, kursatıp verip otamız. Ana Hasan Koy boru bağlı. Yatı o gen mi? Oğlu arkanı da attın hala o. Toptan. Hasan aka uşa. Hasan aka uşadılar. Ha, tatlıyım. Ne oldu? Arqonni ushadilar bu yoqda. Mana ko'prikdan ham chiqib olish, ko'prikning tagidan ham ko'rishdi. Malladet sizlarga. Mana bu tarafda yuraveramizmi? O'rtaga ketaveringlar. Kabul. Peki sizden oğul oldunuz? Çapır mısınız? Kaçı vaxt su bu içi de oturuşuyordu böyle? Var mı? Ha, bir saat. Bir saat içi su içi de böyle oturuşuyordu ha? Haberiyle bolsa bundan 2-3 ay oldum Abdulaziz Farg'ona kanalına tushib ketgan edi. 16 yaşlı idi. Ondan keyin 3 yaşlı Umidjon tushib ketdi Farg'ona kanalına.
Mana endi bundan 8 kun oldim. Mana bugun 2-may bo'lsa, aprel oylarini oxirlarida Abdurahim ismli bir 8 yoshli yosh bola Farg'ona kanaliga tushib ketadi. Bu yer hozir biz turgan joy Farg'ona viloyati O'zbekiston tumani. Hozir mahalla komiteti va mahalla faollaridan hozir hammasini surishtirib, ulardan intervyu olib berishga harakat qilamiz. Biz ham hozir endigina kelib, endigina bu yerda syomka jarayonlarini olib boryapmiz. Chunki bizga hozirgi paytda yordam kerak, deyilyapti, ya'ni suvni pasaytirish kerak ekan. Suvni pasaytirsan, o'shanda g'ovozlar ham qiynalishmaydi, tezroq topilishida yordam bo'ladi. Albatta bizni ko'rib turgan mutasaddi xodimlarimiz bo'lsa, iltimos qilardik, mana shu holatda bizga yordam berishinglar, chunki suvni ko'ryapsizlar, juda ham baland. Bu yerda motor ishlayapti, nima u degan inson uchun motorlar ishlayapti. Bu yerda Abdurahimjonni qidirish ishlari olib borilyapti. Nima deysiz aka? Ha, menga emas. Aka, sizlar mahalla faolimi? Mahalladanmisizlar? Shu mahalladanmi? Yo'q. Qaysi mahalla demoqchi? O'rta qishloq. O'rta qishloq. O'rta. Bola qayerdan bo'lgan? O'rta qishloqdan. Yo'q, sizlarni olmayman. Sizlarni olmayman aka. Sizlarni olmayman. Biz shu g'ovozlarni ishlayotganini olib bersak bo'ldi. Az ma'lumot berish kerak-da, o'shanga so'rayapman. Mana bu qaysi qishloq? Tosh qishloq ha bu. Farg'ona viloyati O'zbekiston tumani Tosh qishlog'idan. Hozir suvni ko'ryapsizlar, yer bilan ishchi bitta. Uni pastligi juda ham chuqur. Mana shuning uchun hozir ovozlarimiz mana bu yerda. Qiynalib bo'lsa ham ularni holatda olib borishmoqda. Tushganiga 20 daqiqa bo'ldi hozir. Ovozlarni. Mana shuncha joygacha ketib qoldik. Bu yerda arqon ishlab ularni zashlab turgan mana ularni sheriklari mana bu holatda yurib kanali bo'yida yurib ushlab zashlab qilishadi, ya'ni strahovka ishlaydilar ham. Ularga ham bir nima bo'lmasligi uchun bular qarab yurishadi. Mana shunday holatda qidiruv ishlari olib borilmoqda. Bola qopmi vaytlari? Chanjashda yurganlar. Endi yana o'rtaroq qilib yorasan, hali qo'shiqlar tugadi. Shu qopdan qo'shiq qilishganda bular. Ko'ryapsizlarmi qanchalik mehnat og'irligini? Masalan, bizga-ku videoga olish, sizlarga ko'rish osondir, lekin bularga hozir bu yerda turib suvni ichida o'zini hayotini xavf ostiga qo'yib bu holatda qidiruv ishlarini davom ettirish har kimga ham emas. Bu ham bitta jasorat. O'zbekistonga, O'zbekiston fuqarolariga bo'lgan hurmat mana shu yerdan bilinsa bo'ladi. Chunki g'ovozlarimizni qilayotgan xatti-harakatlarini o'zingizlar baho beringlar. Ya'ni suvni ichida qancha muddat tura olish mumkin? Kiygan kiyimlari albatta 100% ularni asrashga, ularni hayotini saqlab qolishga kafolat beriladigan kiyim emas, chunki insonni o'zini harakati ham bo'lish kerak bu uchun. Shuning uchun iltimos qilardik mana shu
mutasaddi xodimlarimizdan bu mehnatlarni yanada yengillash uchun mana shu suvni ozgina pasaytirib berishlarini iltimos qilardik. Suv ko'rib turganingizdek loyqa, tiniq emas. Bilmadim endi dalaga ham shu yerdan suv o'tsa agar bir-biriga qorishib suvlar loyqalanishi mumkin. Biz ovozlarga xalaqit bermagan holatda bir tepalikka chiqib olamiz. Bu yerda ko'rishingiz mumkin. Bu ana shu o'rtada hozir qidiryapti.